Tanishingizla bu Chechenko dachaga ikkita bola bilan dam olaman deb chiqqan ahmoq. Aslida hammasi mana shunday ko'rinishda bo'lish kerak edi. Xullas, hozir sizlarga kelinlar dardini gapirib beraman. Turmush o'rtog'ing va qaynonang kelin, sanamanchi charchab qolding, yur dachaga chiqib bir dam olib kelamiz deb seni aldab suldab olib chiqishadi va mazza qilib o'zlari ertalabdan turib choy ichishadi. Sen esa kech turganingga o'zingni aybdor deb his qilib, hamma ichgan choyni yig'ishtirib idish tovalarini yuvishing kerak. Axir ularni yosh bolasi yo'q, uni o'g'li uji kop-katta. U seni yoningda mazza qilib uxlaydi. Ikkita bola bilan ishi yo'q. Eng qizig'i, hech kimga ularni ustidan jalbi qila olmaysan. Agar ko'ziga tik qarab, "Men ham odamman-ku, men ham dam olishga haqqim bor-ku" deb ko'rgin, o'sha kuni patteni qo'lingga tutqizib, uyingga jo'natib yuborishadi. Hamma joyni yig'ishtirib, endi odamga o'xshab dam olaman deganingda, kichkina o'g'ling turib, yig'lashib boshlaydi. Kimdirga iltimos qarashvoringlar, bittasi yig'lavotdi, bittasi rashk qilib bir-birini urvotdi, deyolmaysan ham. Chunki nimadir deb og'zingni ochishing bilan, sirasi "Men senga yetuvdim, orasini yaqin qilmagin, qiynalasan" deb og'zingni yopishadi. Ikkita bolani endi tinchitganingda uchinchi o'g'ling turib, qonni ochdi xotin, choy tayyorlab bergin deb jahlam qilib qo'yadi. Adasi charchadim, kechasi bilan uxlaganim yo'q desin ham, 2 soat uxlaganing turmush o'rtog'ingning ko'ziga 2 kundek ko'rinadi. Uchinchi ho'kizdek farzandingni qornini to'ydirganingda esa ikkita farzandingni yana qorni ochgan bo'ladi. Adasi yuring, biz ham boshqa blogerlarga o'xshab romantichni rasmga tushaylik deb iltimos qilsang, damini olgin deb o'zligini olib qo'yishadi. Keyin esa sen o'zingni cho'ktirmoqchi bo'lib ko'chaga chiqasan. Ichkariga qarasang, barter yo'ganda chen o'g'ling ostin-ustin qo'yatganini ko'rib, ichkariga yugurib kirasan. Axir zavodga pravini bergansan. Debiringa Oxunjon Mamadaliyev ashulasini aytib berasan, lekin eringa umuman farqi bo'lmaydi, chunki ering bu ashulani eshitib katta bo'lmagan. Ey Chechenko, eringda ham nima qilsin? Axir uni sendek xotini bor deb o'zingni o'zing xursand qilib qo'yasan. Keyin esa hamma cho'milib o'ziga qarab chiqqunigacha dasturxonga abeti tayyor qilib qo'yishing kerak. Bo'lmasa, pishirmaganingga yarashib isitib ham qo'ymabsan deb gapirishadi. Agar sizlar ham dachaga menga o'xshab tayyor to'g'rida ovqat olib chiqsanglar, meva-cheva olib o'tirmanglar, chunki ichidan fruktasi ham chiqar ekan. Hamma abetini yiyotganda shu fursatdan foydalanib, issiqini bassenda cho'milib, saunaga kirib chiqay desang, choy deyishadi. Choyni stolga qo'yayotganingda esa peshanasida turgan bonkani, "Anu bonka qattiydi-ya" deb gapirib ham qo'yishadi. Keyin bonkalarni kosaga solib, ichidagi marinirov salatlarni oldiliga olib borib berasan. Dam olishga olmadim, hatto yuvinib ketdi, uyga borganda vaqtim bo'lmaydi deb endi cho'milmoqchi bo'lganingda turmush o'rtog'ing eshigini ochib, deb mehribonchilik qiladi. Aslida esa seni kasal bo'lishingdan emas, kasal bo'lib yotib qolsang, ikkita bola unga qop ketishdan qo'rqqan bo'ladi. Qizlar, bitta narsaga umuman tushmayman. O'zimiz korzinkadan takoy narsalarni pul ketkizib olib chiqamiz-da, yana ortib qolgandan keyin, как будто bizga kimdir tekingidachidan berib yuborayotgandek, talashib tortishib, mashinamizga tiqishimizga o'ylayman. Xullas, dam olmadim, voy, yiqilib tushimga ozgina qoldi, uxlamadim, charchab ketdim. Hatto bu toza havodan ozgina olib ketay dedim-da, bakalashkani to'ldirib toni havosidan ovoldim. Xafa bo'lib tursam oldimga erim kelib, "Xotin, senga iPhone'ning qorasi yoqar" deya, "Bu ham senga" deb podarka qilib qoldilar o'zidan-o'z kalla qo'yib. Keyin sababini bilsam, nolimasdan to'da hammani xarakterini ko'tarib, jimgina yurganim uchun ekan. Shuncha noliganlarim videosini ko'rsa, to'chin iPhone'ni qaytarib oladi.